Assalomu alaykum. Meni ismim Xo'ja Ahmadov Shamsiddin, MRD guruh talabasiman. Bugun SEO haqida gaplashamiz. Demak, ketdik. SEO bu nima? SEO qidiruv tizimini optimallashtirish degan ma'noni anglatadi. Va veb-saytning texnik konfiguratsiyasini optimallashtirish, kontentning dastlabki va uning sahifalari foydalanuvchilarning qidiruv so'rovlari uchun qulayroq, ommabop bo'lishi uchun havolarning mashhurligini optimallashtirish uchun foydalanadigan jarayondir. Demak, natijada qidiruv tizimlari ularni yaxshiroq tarbiyalaydi, deb qo'shib qo'yamiz. Va keyingilari, qidiruv mexanizmlari foydalanuvchi qidiruvchi ehtiyojlarini qondiradigan kontentni taqdim etish orqali foydalanuvchi qidiruv tajribasiga ham sahifa reytingiga ham foyda keltiradigan SEO harakatlarini tavsiya qiladi. Bunga sarlavhalar metadatsiyada va sarlavhalarda tegishli kalit so'zlarda foydalanish kiradi. Ularda raqamlar qatori emas, balki kalit so'zlar bilan tavsiflanuvchi URL, manzillar va sahifa mazmunini belgilash uchun sxema belgilari va boshqa SEO eng yaxshi amaliyotlari mavjud. Qidiruv tizimlari odamlarga qidirayotgan narsalarni internetda topishga yordam beradi. Mahsulotni taqdim qilish, restoran qidirish yoki ta'tilni bron qilish qidiruv tizimlari sizga ma'lumot kerak bo'lganda umumiy boshlang'ich nuqtadir. Biznes egalari uchun ular tegishli taklifni deb saytingizga yo'naltirish uchun qimmatli imkoniyatni taqdim etishadi. Qidiruv tizimini optimallashtirish SEO bu sizning veb-saytingizning qidiruv tizimining natijalari sahifasida SERP yuqori o'rinni egallashga yo'naltirilgan amaliyotdir. Shunda siz ko'proq trafik olasiz. Maqsad odatda maqsadli auditoriyaning uchun eng ko'p ma'noga ega bo'lgan qidiruv so'zlari bo'yicha Google natijalarining birinchi sahifasida joylashgandir. Shunday qilib, SEO auditoriyasining istaklari, ehtiyojlari tushunish bilan bir qatorda veb-saytingizga qanday sozlashning texnik xususiyatlari bilan bog'liq. Demak, qidiruv tizimlari qanday ishlaydi degan mavzuda gaplashamiz. Qidiruv mexanizmlari foydalanuvchi kiritgan har qanday qidiruv so'rovlari uchun natija beradi. Buning uchun ular internetda tashkil etuvchi veb-saytlarning eng keng qamrovini tarmog'ini o'rganadilar va tushunadilar. Ular har bir qidiruv so'rovi uchun qanday natijalar ko'rsatishini aniqlaydigan murakkab algoritmni boshqaradi. Nima uchun SEO Google'ga e'tibor qaratadi degan mavzuda gaplashsak, bunga to'xtalsak, ko'p odamlar uchun qidiruv tizimi atamasi global qidiruv tizimi bozorining taxminan 83.8 ga ega bo'lgan Google bilan sinonimdir. Google asosiy qidiruv tizimi bo'lganligi sabab SEO odatda Google uchun eng mos keladigan narsa atrofida aylanadi. Google qanday ishlashi va nima uchun ekanligini aniq tushunish foydalidir. Google nimani xohlaydi degan savolga javob bermoqchimisiz? Albatta. Google o'z foydalanuvchilari yoki qidiruvchilarga eng yaxshi qidiruv tajribasini taqdim etish uchun yaratilgan. Qanday qilib deysizmi? Bu eng kerakli natijalarni imkon qadar tezroq taqdim etishni anglatadi. Xo'sh, taqdiruv yoki qidiruv tajribasining ikki asosiy elementi bulardan biri bu qidiruv so'zi. Bulardan foydalanuvchi kiritishi va qidiruv natijalari bu chiqishdir. Aytaylik, siz MailChimp qo'llanmalari va o'quv qo'llanmalarini qidiryapsiz. Olib qarasam, ne olib qarasam. Bu aniq qidiruv. Google nima so'rayotganingizni tushunadi. Aqlan. Va eng yaxshi organik natija sifatida foydali sahifani taqdim etadi. MailChimpning shaxsiy sahifasi degan birinchi qatorda. Google nuqtai nazaridan bu juda yaxshi qidiruv natijasi va ijobiy foydalanuvchi yuqori natijani bosish va natijalarda mamnun bo'lish mumkin. Google qanday qilib pul ishlaydi degan savolga to'xtalsak, Google qidiruv xizmatiga ishonadigan va qadrlaydigan odamlardan foyda oladi. Bunga foydali qidiruv natijalarini taqdim etish orqali erishadi. Google shuningdek kompaniyalarga qidiruv natijalari sahifalarining yuqori qismida reklama joylashtirish uchun to'lash imkoniyatini beradi.
E'lon so'z ushbu ro'yxatlarni bildiradi. Google Ads orqali sotib olgan ushbu klik uchun to'lov PPC